Xullas, salom do'stlar, biz bugun Sata kapitan bilan lobby ochdik, Sata klan bilan bekinmachi o'ynaymiz. 3 kishi bekinadi, Sata kapitan qidiradi. Xullas, salom do'stlar. Bitta gap, YouTube'dan просмотр bo'lmayapti, oldingidek bo'lmayapti. Shunga поддержка da bo'linglar. Kapitan bolamizni qidiradi. Mafiyani qidiradi. Xullas, kalom topib olsa, lekin ровно otadi. Shuning uchun нормальный bekinish kerak. Yutsak yaxshi bo'ladi. Keyin bitta livga o'ynasak. Qani bular endi? Короче, do'stlar, mana bekinish kerak. Keyin bitta gap. YouTube'da нормальный просмотр bo'lmayapti. Oldingidek bo'lmayapti. Ko'pincha odam nima deydi, obunachisini qaytarib olyapti do'stlar. Подписка bosib ketishinglar chiqmasin do'stlar. Ровно shu подписка bosmasanglar, rakka ham chiqmayapmiz. Xullas, kalom do'stlar, meditsinga tushamizmi? Ha, meditsina shu sala men boshqa joyga tushdim, do'st qo'yib. Men meditsin tanlid qilamiz. Короче, Aslamlar bir-birimizni o'ldirmaylik. Aslam, короче, bir-birimizni o'ldirib olmaylik. Bir minutdan keyin Hali beri biz tushib olmadik. 5:30. Короче, do'stlar, SMSlar kelyapti. Vaqti. Короче, power. Короче, do'stlar, нормальный loot qilish kerak. Ikkinchi hozir ikkinchi anaqamiz topildi. Nima deydi? Ikkinchi eventimiz topildi. Power plant bo'larkan. Power plant bo'larkan do'stlar. Lootni вообще kerak emas, bizga aptechka kerak. Bitta katta aptechkadan yig'ib. Xullas. Yutganga aytsak, sovrin bor. 125 yutsak. Ha, sovrin 125 yuz ekan, hozir aniqlandi. Ya, to'rtim. Yuzi buldropdan tashlaymiz. Короче, do'stlar, men bitta qaroqchi meni oldimda yuribdi. Lekin aptechkani to'ldirish kerak. Qochsa bo'laveradi, qoidada. Kapitan, alo.